Odamlarni nima aybi bor akamni to'yi bo'lsa, ertalab 8dan tag'ir to'g'ri endi. Rahmat. Yaxshiyam akam uylayaptilar, hamma xayrlashyapti. Mancha bo'pti, mayli, baxtli bo'l. Yomon injiqsan a? Ha, injiqligimdan hozir man makiyajimni o'zim qilyapman. Ishonaman, Samarqandda ko'p stilistlar, yaxshi stilistlar, lekin man injiqman. Yuvib vaqtimni ketkazib azabimni buzganimdan ko'ra bunaqa muhim kunda o'zim makiyaj qilaman dedim. Ya'ni kipriklarim biroz yotibdi, короче, bu до после ko'rsataman. Anna. Chiroyli qiz bo'ldi o'zi. Har doim oyim menga aytardilar. Yaxshi kiyin, chiroyli makiyaj qil. Endi oyim oyilari aytyaptilar, ko'p makiyaj qilma. Mana shu yaxshi kiyiming kechga to'yga. Qalay ekan onadan gap eshitish. Qarang, qizingiz likillayapti ona. Onaginam onasi. Men har doimgidek mana shuni topishkada akamni jo'nataman. Kichkinaligingizni qarang, onajon, kichkinaligingizni. Ey! Xursandman. Bugun kelin va yana bitta qiz. Yaxshi настроение yuribdilar, chunki bular kechga baribir hamma uyga keladi-da. Kelin tomon hozir shunaqa bo'lib yotibdi hozir. G'alati Ketadi. bo'lib, Uylar bo'm-bo'sh, ketib hamma. qoladi. Abzak to'la. Soat 5 da turdim, o'shaning uchun ozgina tushunmayapman nima bo'layotganini. Men tushunmayapman, перчатка nima kiyib olganimni ham bilmayman hozir. Boshimga ham bo'laverapman. Faqat shu yaxshi. Kamchilar. Hech nima qilmaydi. Ha, yaxshiroq bo'ladi. Qimirlamang. Zo'r. Oldinroqda chiqamiz. Hey, Bo'ldi. o'tiraman. Bir, ikki, uch. Bosh yuzini yaxshi. Akam bilan tushmaymikan, yangam bilan? Dadam kelmadimi? Bilan sizlarga chaqiramiz. Hayotni shirin va totli yashaylik. Sizlarni yaxshi ko'raman. Odamlarni nima aybi bor akamni to'yi bo'lsa, ertalab 8dan tag'ir to'g'ri endi. Rahmat. Yaxshiyam akam uylayaptilar, hamma xayrlashyapti. Mancha bo'pti, mayli, baxtli bo'l. Nafaqat man hozir charchaganman, miyam uyg'ongan, Sevaradi ham. Nima deysan? Jahl qilyapti-da, jahl qilmasdan yursin. Strelni aylanayotganda ovozi chiqadi-yu, bilasizlar. Strelni ovozi chiqsa Sevara o'zidan o'zi qarab, jahl qilmang-yu, deyapti. Ey xudo. Xo'p, endi biz chiqarib yubordik kuyovni, xudo xohlasa endi kelin. Kelin olib kelishga chiqazib yubordik-da. Kelinni olib kelishga hozir chiqazib yubordik. Endi biz to'g'ri restoranga boramiz. Aytgancha aytaymi, man вообще ko'yna ham olmaganman, и makiyaj salon ham gaplashmaganman. Hammasini o'zim uyda qilaman. Kamchilar. Hech nima qilmaydi. Ha, yaxshiroq bo'ladi. Qimirlamang. Zo'r. Oldinroqda chiqamiz. Hey, Bo'ldi. o'tiraman. Bir, ikki, uch. Bosh yuzini yaxshi. Akam bilan tushmaymikan, yangam bilan? Dadam kelmadimi? Bilan sizlarga chaqiramiz. Hayotni shirin va totli yashaylik. Sizlarni yaxshi ko'raman.